Shu paytgacha chebureklarni faqat go'shtli bo'ladi deb o'ylagan bo'lsangiz, adashasiz. Ibrohim sabab cheburek начинка si ham o'zgarib ketdi. Lekin ishonavering, go'shtli начинка dan o'tsa o'tadiki, umuman qolishmaydi. Cheburekni оригинальный xamirini tayyorlab olamiz. 250 gramm qaynaganiga 5 minut bo'lgan qaynoqqina suvga 1 choy qoshiq tuz, 3 osh qoshiq o'simlik yog'ini solib, 500 gramm высший sort unimizni solib, o'rtacha yumshoqlikda xamir qorib olamiz. Albatta, xamirga ishlov berish esingizdan chiqmasin. Tayyorlab olgan xamirimizni 12 bo'lagiga bo'lib, yuqa qilib yoyib, oldindan tayyorlangan bir osh qoshiq kartoshka pyuregidan solib, ta'bga ko'ra yaxshi eriydigan sirdan solib, chetlarini xuddi shunaqa qilib tugib olamiz. Ana endi kommentga o'zingiz yozing. Chebureklarni bu usulda tayyorlash sizga yoqdimi, yo'qmi? Tayyorlab ko'rgan bo'larmidingiz? Yog'i yaxshilab qizdirib, o'rta olovdan ozgina pastroq olovda xuddi shu tariqa pishirib olasizlar. Ustidan yog' quyib cho'miltirib turish esdan chiqmasin. Ana o'shanda ustilari qarsildoq bo'lib, pufakchalar hosil bo'ladi. Bu mazali, qaynoqqina ustilari qarsildoq chebureklarni sizga kim pishirib berishini xohlaysiz? Ana o'shanga jo'natib qo'ying. Ovqatga injiq farzandim challenjining 14-kuni Ibrohimga judayam yoqdi.